سلام سیز لندندن بی بی سی اوزبک کورساتون رو تماشا قلیابسیز بی بی سی انگلیکلر بلن من فیروز رحیمی Birlashgan Millatlar Tashkiloti vositachiligida erishilgan otash kessin buzilib Yamanning Hudayda bandargohi yangi urushlarga guvoh bo'lgan. Avvallari bemalol kecha kunduz yurgan mazor shariflikler jinoyatchilik hollarining ko'payishidan shikoyat qilmoqda. Amniyat ko'p yomon, o'zi yurib bo'lmaydi kechalabi, o'zini amniyat his qila olmaydi. Afg'onistondagi urushda ko'zi ojiz bo'lib qolgan sobiq askar va hozirda bokschi bo'lgan Paul taqdiri haqida lavha. Yamanda yana urush ro'y berishi ortidan otashkesimning qayta tiklanishiga umid qilinmoqda. Hukumat kuchlari Hudayda bandargohidagi otashkesim buzilganligini bildirgan. Bu bandargoh insonparvarlik yordamlari uchun o'ta muhim hisoblanadi. Ko'plab yamanliklar hozirda ocharchilik xavfiga duch kelmoqdalar. Elizabeth Palmer lavhasi. 2 yashar O'som to'yib ovqatlanmaslik qurboni. Nars Makir uni ovqatlantirishga harakat qilmoqda, ammo u istamaydi. Men undan sababini so'rayman. Nars esa O'som yegan narsasini qaytarishini aytadi. Bola zaifligi sabab yura olmaydi. Ushbu klinikda xuddi shu ahvolda bo'lgan 25 bolani onalari olib kelgan. Ammo ko'plab bolalar Yamanning shimol-g'arbidagi bu klinikka bora olmaydilar. Urush boshlanganidan keyin va Saudiya Arabistonining havo hujumlari oqibatida uylari vayron etilgan kamida 15 ming odamlar bu yerga qochib kelganlar. Nars Makir bizni Al-Guro jamlog'idagi odamlar bilan tanishtiradi. Aholi o'z umidsizligini ko'rsatib va ovqat kamchiligi haqida shikoyat etdilar. Ular bizga hatto barglarni yeyishlari haqida aytishdi. Bu barglarni pishirib yeydilarmi? Makir, ha, bu daraxt barglari bolani ich ketishiga sabab bo'lishiga qaramay, ularga bulardan beradilar deb javob berdi. Odamlar nega ko'proq yordam kelmaslik sabablarini bilishni istaydilar. Aslida yordam tashkilotlari o'z yordamlarini kengaytirishga harakat qilishmoqda. Ammo ular katta to'siqlarga ro'paro. Shu bilan birga ovqat kam bo'lgan ehtiyoj kun sayin kuchayib bormoqda. Siz andan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz, kuning boshqa xabarlar. Afg'on Talibonining so'zchisi Abu Zabidagi tinchlik muzokaralari Amerika, Pokiston, Saudiya Arabiston va Birlashgan Arab Amirliklari vakillari ishtirokida 2 kun davom etayotganini tasdiqladi. Muzokaralarda tinchlik va Amerika qo'shinlarining huzuri mubohisa qilinmoqda. Afg'oniston hukumati ham hayyat yuborgan, biroq hozircha Talibon ular bilan muloqot pechnohatlarini rad etdi. Lekin Afg'on hukumati hayyat Talibon bilan uchrashuvga umid qilmoqda. Chin rahbari Xi Jinping Chinga nima qilish kerakligini hech kim ayta olmaydi deb ogohlantirgan. U mamlakat iqtisodiyoti ochilganining 40 yilligi munosabati bilan nutq qilgan. Shuningdek, Xi Jinping Pekin jahonda ustuvorlik qilish yoki boshqa davlatlar hisobidan rivojlanishga intilmasligini aytdi. Rusiya, Iron va Turkiya Suriya yangi asosiy qonunni va u yerda saylovlar uchun rejalar tuzatadigan komitani shakllantirish bo'yicha muzokara boshladilar. Birlashgan Millatlar Tashkiloti tashabbusi bilan Jenevadagi uchrashuvda Suriya tinchlik jarayonini jonlantirishga umid qilinmoqda. So'nggi vaqtlarda Mazor Sharif aholisining aksariyati jinoyatchilik ko'payganidan shikoyat qilmoqda. Avvallari shomdan keyin ham ko'chada bemalol yurgan yashovchilar endilikda o'g'irlik xavfi tufayli ko'chaga chiqa olmayaptilar. Bu muammolarni bartaraf etish uchun polis kuchlari soni oshirilgan. Mazor Sharifdagi BBC xabarnigori Hayot Shayvon lavhasi. Bal, ayniqsa Mazor Sharif o'tgan yil siyosiy janjallarga guvoh edi. Bu janjallar shahardagi xavfsizlik vaziyatiga katta ta'sir o'tkazdi. O'g'irchilik, odam o'g'irlash va odam o'ldirish kabi jinoyatchilik holatlari o'tgan 15 yilga qaraganda misli ko'rilmagan darajada oshgani mardumni tashvishlantirgan. Mazor-i Sharifda amniyat ko'p yomon, o'zi yurib bo'lmaydi kechalabi. Xo'p, kunduzi hamma ham yuradi, kechasi bo'lsa yurib bo'lmaydi, o'zini amniyat his qila olmaydi. Kissangizda bo'lsa pul olib yura olmaysiz. Mobillaringiz bo'lsa, to'panchamni ham orqangizdan tushib ololishar edi. Amniyat ko'p avvalgidan ko'ra ko'p yomonroq bo'lgan.
Jinoiy hodisalar oshishi bilan Afg'oniston ichki ishlar vazirligi Mazor Sharifga 2 ta maxsus polis qittasini yuborgan. Bir tetot mardimning aytishicha, bu maxsus kuchlarning kelib joylashganidan so'ng jinoyatchilik holatlari kamayib, 6 oydan beri xavfsizlik vaziyati nisbi yaxshilangan. Avval namoz asrma shomda o'rtasiga bir necha vaqtday vaqt bo'ldiki, mardim do'konni baylab ketaverdi. Hali pul oldi, shomda o'qigandan ham do'konni baylaymiz. Shunga bir umidimiz borki, avvalgidan yaxshi bo'lib turibmizda. Yaqinimiz ham kim shomdan nari berga o'tiradi. Maxsus kuchlar sharning 5 kilometrligida bir xos amaliyot uchun tayyorgarlik ko'rmoqda. Bu kuchlar o'tgan 3 oy ichida o'g'irchilik, qatl, qochoqchilik va qurolli jinoyatchilik ayblovlari bilan 100 dan ortiq odamni qo'lga olgan. Bu maxsus kuchlar qo'mondonining aytishicha, 150 nafar aybdorning dosyalari adli va qazoi organlariga yuborilgan. Bu qit'a Ichki ishlar vazirligi va qit'aning maxsus qo'mondonligi dasturi bilan oma intizomini va mardumning osoyishtaligini barham uradigan shaxslarga qarshi amaliyot o'tkazishga tayyor. Ammo Balxda jinoyatchilik asosi va yagona muammo emas. Taliban va siyosiy guruhlar ham o'zlarining nufuz va ta'sirini kengaytirishga sa'y harakat qilishadi. Xavfsizlik mas'ullar ham sodir etilayotgan jinoyatchiliklarning bir qismida siyosiy hizblar va zo'ravon shaxslarning qo'li borligini tan olishadi. Hayot Shaybon, BBC, Mazor Sharif. BBC'da sport xabarlari. Manchester United futbol timi murabbiy Jose Mourinho'ni 2,5 yildan so'ng ishdan bo'shatdi. U Manchester United yaxshi natijalarga erisha olmagani uchun bosim ostida edi. Ular 28 yil ichida eng yomon mavsumni boshdan kechirmoqdalar. Timga ko'ra, joriy mavsum oxirigacha muvaqqat murabbiy tayin etiladi. Ingliston futbol ligida esa chorak finalda bu oqshom Manchester City Leicester'ga qarshi maydonga tushadi. Jarohatlari uchun chetlangan Man City'ning Sergio Aguero va Kevin De Bruyne maydonga qaytishlari kutilmoqda. Leicester City jamoasi esa yarim finalga chiqishga umid qilmoqda. Paul Jacob 2009-yilda Afg'onistonda gazma qilayotgan payti hujumga duch kelib ko'r bo'lgan. U 19 yosh edi. U muammolarga qarshi kurashish va hayotida yangi ma'no topish uchun boks bilan shug'ullana boshlagan. Endi u ko'r bokschilar ligini tashkil etishni rejalagan. Paul Jacobs bundan 10 yilcha avval Afg'onistonda xizmat qilardi. I wouldn't take a moment back. Hech narsadan afsuslanmayman. O'sha kuni qo'limdan kelgan hamma narsani qildim. Jonathan Young kezma guruhimiz boshda ketayotgan edi. Chap tomonga qayrilib, portlovchi uskunaga tegib ketdi. Buning qanday bo'lishini faqat boshdan kechirgan odam biladi. Jonathan ana shu zahotiyoq jon berdi. Men uning jasadini olib chiqishga harakat qildim. Yana bir boshqa askar menga yordam berishga intildi. Lekin oqibatda u ham halok bo'ldi. Men esa jarohat oldim. O'q parchasi ko'zimga tegdi. Miyamda turib qoldi. Yuzim ham, qo'l-oyoqlarim ham ilma teshik bo'ldi. Pol mutlaqo ojiz bo'lib qoldi. Uyga qaytgandan so'ng ruhiy kasallikka ham duchor bo'ldi. Davo topish yo'lida boks bilan shug'ullana boshladi. I started looking around and I thought, well, I can still achieve. Boks va sport ruhiy kasallikdan o'z aslimga qaytishga yordam beradi. Boks qopini urganimda o'zimni juda yaxshi his qilaman. Paul hozirda musobaqaga tayyorgarlik ko'rmoqda. Raqibi sog'lom bokschi bo'ladi. Ba'zida butun dunyodan nafratlanib ketaman. Lekin g'azabni yengib o'tishni o'rganish kerak. Men bunga ham erishayotgandikman. BBC yangiliklari bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga boring va u yerdagi videolarni tomosha qiling va safamizni yoqtiring. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashaman. Sog' amon bo'ling.